Xo'p, assalomu alaykum barchaga, qadrli omadli kanalni qadrli obunachilar. Akalar, 15-noyabr va biz bugun Qo'qon moshina bozoridan do'stlar sizlarga dahshat qilib moshinalar, damazlar narxlarini taqdim etaman. Sizlardan faqat oldindan bitta like, kommentariyada fikringizni qoldiring. Narxlar nima bo'lyapti, qana bo'lyapti va boshiga mo'n qaranglar, mo'n qarang. Nechinchi yil beri rostlash unga ham qarang. Duga ham bor, Bakovida Pavorotnilar bor. 2018-yil ushbu damazimiz o'zi yozib ham qo'yishgan. Lekin buni o'rniga hozir aytganingizdek yangi rusumdagi mikroavtobuslar kelyapti. Ya'niki BAV degandan. Aha. BAV mikroavtobuslarimizda 4 xil pozitsiyasi bor aka. 18,5 minglik oddiy mexanika bo'ladi, 19,5 minglik komfort mexanika bo'ladi va bundan tashqari 2 xil avtomat ham keladi. Yashang. Komfort avtomat va lyuks avtomat. Ana akalar. Xo'p, ularni ham hozir misol uchun mana videosini ko'rib turibsiz. Sizga telefon qilib, mana ekrandagi raqamga siz orqali uni zakaz qilib, yo Telegram orqali gaplashib, qaysi pozitsiyasini tanlab zakaz bersak bo'laveradimi? Bo'ladi, muammosi yo'q. Diskalari ham toza xudo xolasa va avtomobilda 4 ta 13 diska balon, undan tashqari yangi chiqqan do'stlar, mana Falcon Premium yangi balonda xudo xolasa. Mashinani olganda ham balonga rasod qilinmaydi. O, Bakovida Pavorotni ikki tomonga ham do'stlar duga qilingan va shumkalari bilan. Xo'p. Bu shumkadan tashqari oynalar ham elektronni ishlaydimi chiqib? Ishlaydi. Mejigar pultlar bor va 143 ming yurdi. Sidinalar. Bu yosmay qo'yganlarga mana bunaqa Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynidachasida 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narishida bor zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan shuni ichiga kirasizlar. Akalar mana kujallash materialidan chixol, tevada bar, kolonka, bulkli magnitofon, polik rezinka. Xo'p. Va avtomobilimizda bu propanda shekli. Propan ekan. I mana ortidan ko'rinishi. 2018. Xo'sha, stoflargina holatda turibdi. 2018-yil ekan. Bumni shumka mashina. Xo'p, sallonlar ham polnista do'stlar tayyorlangan. Mana orqasi dinasi, choklarning holati. Aha. Mana. Endi buni qarshi olsam buni damazi deb bo'ladi. O'shaning uchun men to'g'richini o'rasizlar. Endi buni qolgan ma'lumotni akamiz o'zidan olaveramiz. Aka mashinani motor, mos korobkasi qanaqa? Javob aka. Motor, mos korobkasi javob. Minib ko'rib ustasiga tekshirtirib olaveradi. Aka, narxchi? 8000. 8000 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank. Aka bugun sotmayotganingiz bordir, sir bo'lmasa. Bo'lmadi. Xo'p, telefon nomeringiz. 93-lik 736 84 raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishasizlar. Akalar bozorlayin bersin. Xo'p, mashina minarmanlardan, mashina shumka, mejigar pult, do'stlar, undan tashqari o aytib o'tdim yana do'stlar o'ziga yarasha propandega qiziqqanlar ekranda ash aytilgan raqamlarga aloqaga chiqib olgan batafsil ma'lumotni o'zidan olsalaring bo'ldi. Sizlarga gap topishda qiyin. Akalar mana buni qaranglar. Mana yangi damas so'ragan akalarimizga 0 probegidan nechta kerak? Mana qarang, mokri svetda 1, oqidan siz do'stlar mana 2 ta yo'q. Bitta emas Hasan Husani bilan. Xo'p, boy aka, bular narxlari qanchadan o'zi? 97. Oqiyu mokrisi 10000. Mokrisi 10000 dollar kami bor. Oqlari 9700 dollar kam bor. Akalar, orqa do'stlar, laboylar hammasini kuydirilgan i butulishni ko'k o'ynadi. Faqat naqd pulga sotiladimi bular yo variant barter bank imkoniyatlari qanaqa? Faqat naqd pulga. Akalar, biz sotayotganlaringiz bo'lganmi? Bir narxlari 96dan beri. 96dan bo'lyapti. 24 berayotgan. Xo'p, telefon nomeringiz. 91-lik 143-88 raqamlariga aloqaga chiqsalaring, xoli mukri, xoli oq. 23-ga 24 bo'lardi bari. Mana akalar, birkasini ham taqdim etib qo'yishim mumkin. Ateyna mana shu bozorda borlar, mana sizlarga taqdim etyapman. Yurgani ham 30 km bo'pti xolos. 23-ga 24. 10 ming dollar kam bor, 9700 dollar kam bor. Oqidan mukrisini do'stlar narxlari qimmat ekan. Naqd pulga beriladi imkon qadar. Mana aytilgan raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Qadrdonlar, mana Qo'qon moshina bozoridan aytaman, antikvarlardan taqdim etamanda. 2017 so'raganlar bormi? I kraskalari ham toza.
murdalar dost ortalar kuşun yıkılını tı laboyla bütülüş ne oynadı o ve tuttu ne kişi röküm şabalon ve maşını şumkaları bile o salonlar ekil ediyor musik aftan bil bana hekele 154 bin yürgen o fakat arka kapatımız kendi opiyası yok agen de abşukalarda halatlarını göreyim bunu sidinalarda kuşallaş materyalda çihol tomlara mebelini bogen tevada bar peynir kalonke o bulksli magnetofon 154 bin prebek 2017 yıl polileri var kreskelerini toz adıdı ve avtomobilde temir metan ve stofiga kesik stoflara alış geneken ama bana bagajnilerini halıklarını göreyim de pahalı ekim bekitil geneken o arkası dinamiz o zorunda ve salonunun ortadan görünüşü polni dostlar ve yanı bile 2017'de 154 bin yürgen kreskesi tozda polni şumka kılıngan hoş. Hoş da o bunu narx qancha endi? Narxi 7500 dolar kam bor. Faqat naqd pulmi? Yo variant barter bank. Bank ham bo'laveradi. Motor mus qilib kas qanaqa? Zo'r. Zo'r ha? Ustasi tekshirib olaveradi. Ha, umumiy ovoz. Telefon nomeringiz? 88 666 1747. Raqamiga aloqaga chiqib qolganini o'zlaring gapirasizlar. Yetmasa bankda imkoniyatlari bor va naqd pulga beriladi. 2017 kraskalari toza shumkalar bilan. Damas xozlar davom etamiz. Navbatdagi damazimiz 2020. Mana holatlarni ko'rib qo'yinglarchi buni. Mana kela. Xo'p, va avtomobilni boshdan aytib o'tib ketaveraman endi. 4 ta 13 diska balon va mana salonlarni ham ko'ring. Aka kraskalari qanaqa? Kraskasi toza. Kraskasi toza 59 ming yurgan. 59 ming. Xo'p, sidinada chixon, polilab bo'lgan, tevob stoyka, tomi ham polni kojini. Aka o'zingiz mashinangizmi bu? Mana kela tevada bar piyane kalonka çünkü pardalar bilan turibdi da agar tretchili bo'lganda ham olib tashardingiz da buni. Xo'p, shumka qilinmagan. 13 diska balonda aytib o'tdim, gazlari bor. Mana kela. Va mana ortadan ko'rinishi 2020-yil. Kraskas toza ekan. 13 diska balonlari bor va minarmanda o'zidan 59 ming yurgan 2020 motor mos korobkasi minib ko'rib tekshirib olaveradi. Aka narxchi? 8700 dollar kam bor, faqat naqdmi? Aka bugun sotmaganingiz bordimi bugun? Yo'q, hali jazmani bo'lmadi. Xo'p, telefon nomeringiz? 94-498-9090. Raqamlariga aloqaga chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar va mana minarmandan deganlarga jo'natib qo'yasizlar, bitta-bitta like bosib. Qanday olam? O'zi faqat oq mashina oldim. Ha, bu maloshni ham bor-ku, ha, to'g'rimi? Xo'p, 2013-yil. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 40% bor. Xo'p, bitlardan qolgan pechat mashina. Akalar, mashinani orqa oldilari butun tomini pastlarda, etbetlarida bo'lib, do'stlar, 40% atrofida oshig'i bilan kraskasi bor deyapti. Aka, endi probegi chi buni? Probegi 190 bo'ladi. O'zini halolida xudo xolasa, aka. Xo'p, do'stlar, 2013 super variant va yangi poli qilingan sidinalarda chixol, stoyka afshpiga. Xo'p, 2013-yil. Olmaz. Ve avtomobilde tuttu 13 diske balon. Hala kırıyorsa kıştan çıkardı ama. Herkes olamadı öyle. Selamun aleyküm. Ve temir metanı böyle. Bundan taş karış bu damazımız. Bana ortadan görünüşü. Hop 40 fazla tarafıda kraskası var. Yine arka kapotlarda var kraskası ama. Şimdi bunun nar kızı. Motor, muz, karabkası kızı. Şimdi kraskasını öyle siz. Muz doğru kimi karışı mümkün. Bu masa nar doğru kimi karışı mümkün. Hakem maşınlar motor, muz, karabkası kanaka uzu. Cevap. Muzga ham javobmi? Minib ko'ra olaveradi. Minib ko'ra olaveradi. Xo'p, narxchi? 6200 dan o'tib beraman. Akalar, 6200 dollar kam bor, 2013. Aka, faqat naqdga berasizmi yo variant barter bank? Naqd qilamiz, barter qilamiz. Naqd bo'ladi. I barter va bank ham kelishamiz, xudo xolasa. Aka, bugun sotmaganingiz bordir? Sotmaganingiz. Sotmaganim 54 ga bergan. 54 ga bermayapsiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. Aha. 688 39 52. Raqamiga aloqa chiqsalaring, qolganini do'stlar o'zlarining kelishasizlar. Endi u berganlar biz ko'rmadik, balki mana shu bermaganiga berar. 5 turga jazman harda 1 ikkita bo'lyapti berganmi? Hali boramanmi ular? Hali ketib ham qolmadimi? Yo'q. Gap yo'q. Qadirdonlar, a men bu dugasi borligiga sal pastroqmi desam, yo'q, unaqa emas ekan. Akalar, 2020 ga 21 93 ming yurgan avtomobil. Afshkalarimiz salafanlangan mana, zavodchi afshkasini. Sidinada chixol bar, tevada sef va kalonkalar bilan mana. GVS do'stlar, kalonkalari bor. Zavodchi magnetofon 93 ming probek, polik rezinkalari. Mana.
Hatta köşken kırışkıları hiç böyle kılınmıyor ki. Oşa halatı durdu. Tutta 13 diske balon, orta halatta temir metan. Şunken kılınmıyor ne gene? İtani rüfkeler be. Hop, stofların arginal halatı durup tıkalı. Bana. 2000 polu bekitilgen ege ve salonun ortadan görünüşü. Tamı bilen, tamlar kojunni. Polunun içler tozu bilen. Bu oldu ama ki bu yeterli oldu mu? Hoş, şimdi motor muskırıp gelerek kanaka. Yani 93 bin yürüptü. Mosta'yım avaz yok. Yok. Motor asotkı mıydı? Yok. Narkçı. 8500 dolar kemi var. 2020'ye 21. Ama ki bir mekaniz vardır. Satmaya ekkeniz. 81 girmedim. Va naqd mıydı yo ajnasi bormidi? Ajnasi bor edi. Xo'p, agar shtir bo'lsa bunda qo'ssa beradi. Xo'p, bank maklari yo'q. Yo'q, unaqa. Xo'p, telefon nomeringiz. 91. Xo'p, 688 93 30. Akalar, hech kim akaningga sotmagan. Telefon qiling, asi bermaganiga bersin. Lekin ozgina ustiga xudosi yurib bo'lsa, sotaman deyapti. Kraskalari toza, shumka qilingan, 13 diska balon, chexol, poli, afshka barlari bor. 2020 ga 21 93 ming yurgan. Amaki, telefon nomeringizni aytdingizmi? Telefon nomeringizni aytdingizmi? Yana bitta aytavering. 91. Aha. 688. Hop. 93 30. Raqamiga aloqangiz sizlarning bo'ldi. Chalg'imaymiz, davom etaveramiz, xudo xolasa. Endi yilni pastroqdan so'raganlar bor, navbatdagilar mana 2008 mos korobkalari, motorlari zo'r deb qo'yibdi va kraskasi ham 15%. Aka, narxi ham shumi 5200. Xo'p, akalar 5200 dollar kelishamiz deyapti nomerlari mana. Xo'p, motor mos korobkalari yaxshi deyapti. 4 ta 12 shiroki, charm qodoslar, yumshoq balon bor va salonlarga keladigan bo'lsa, avtomobil 5 talik korobka. Aka, xo'p, va 453 ming probek. Mana akalar, stokalar apshibga bo'lgan. Endi 2009 gacha bular 4 tali, 5 tali korobka bo'lgan. O'shaning uchun buni 5 tali, 4 taligini aytib o'tmasam bo'lmaydi. Hattoki laboyi ham zavodskiy bo'lganda, mana kuydirilgani mana shu 5 talida bo'lardi. Kuydirilmagan bo'lsa 4 tali bo'ladi. Polik rezinkalarini aytdim-a, 2008-yil ekan. Va avtomobilda temir metan. Bundan tashqari ushbu damasni mana ortidan ko'rinish holatlari. Mosi ham, korobkasi ham, motorlari ham yaxshi deyilyapti. Xo'p, aka buni orqasini ko'rsak bo'lami, bo'lmaydimi? Faqat bekar ekanda kalit kerak ekan. Xo'p, aka. Mana 2008 5 tali korobka ushbu damazimiz. Balon yangi ekan, balonga ishimiz tushmaydi. Salonlarni ham do'stlar o'zlariga yaxshi holatda turibdi. Xo'p, 15% kraskasi bor deyapti mana. Mana kirillovda bordir. Mana. Choki pollarni holati. Xo'p, aka, lekin nisbatan yaxshi sostenasi ancha. Qani, mana aka, bu tomonlari ideal holatda. Gap yo'q. Aka, muskorobkalari zo'r ekan. 5200 dollar kam bor ekan. Bugun sotmayotganingiz ham bordi. Sir bo'lmasa. Kredit yarimga bergan. 47 yarimga bermayapsizmi? Variantga bermaysizmi? Yo'q, naqqa faqat men. Barter ham yo'q, bir Matiz, Pico. Barterga beraveramiz. Ha, Damas bir, bo'lsa ham kelishaveramiz. Gap yo'q. Ash nomerlarmi? Akalar, mana mana raqamlarga aloqaga chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasiz mana. I qolganlarga ham jo'natib, bitta-bitta lak bosib qo'yishtiraning bo'ldi. Xo'p, aka, bunisi nechchi? 2012. Ha, 12. Kraskasichi? 20-25% bor. 20-25% atrofida kraskasi bor. 2012-yil. I, ana bo'lmasa. 2012-yil mos motor korobka zo'r. 20% atrofida kraska. Narxi 5600 dollar kelishamiz. Xo'p. Va mana akalar, oldidan ko'rinishi ushbu damazimizni. Endi yozib qo'ygan uchun egasini o'zidan so'ramasdan aytib qo'ya qolyapman. 4 ta 13 diska balon, balonlarimiz holati yaxshi. Oldi ishi shumka shekli. Xo'p, va oynalar elektronik menimcha. Xo'p, kalit toshda ishlaydi endi. 591 ming probek bar qo'yilgan, TV'da do'stlar, sef kalonkachi, bor ekan kalonkalar ham. Mana torpedalarning holati, poligimiz. Stokamiz holati 2012-yil. Va avtomobilda temir metallar bilan. Bundan tashqari shu damazimizni mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, bunday qaraydi. Matlarga ham stoflardan qo'yib qo'ygan ekan-ku. Xo'p, orqasi ochilsa. Oppa, aka ishlab turasa, mana tarag'ini holatini ko'ramiz. Bu orqa tomonlar ham tarag'lar ideal holatda, pollari ham shunki. Va salonda ortidan ko'rinishi. Ana bagajniklari bilan. Bo'ldi aka, bekitib turamiz sekin.
Xo'p, aka endi buni muskarovkalari zo'r deb qo'yibsiz. 20% kraskasi bilan. Dokumentan tarzda bitadi. Xo'p. Ustasi teshitib olaveraman. Variant barter bank imkoniyatlari qanaqa? Barter bor, bankga beraveramiz. Barter bor, i bank imkoniyatlari bor. Narx qancha edi? 5600 dan ozgina tushamiz. 5600 dollar ozgina kam bor. Asli Damas 1, Matiz, Tikolarga ham barter kelishaveramiz. Nomeri o'shalar. Xo'sh. Mana. Mana mana shuni raqamlarga aloqaga chiqsinlaring. Qolgan batafsil ma'lumot 9 dollar orasida. Polni mana yozib ko'rsatib qo'yilib 2008 va 2012 yil. Hoppale. Aka bu necha bu? 2007. 2007. Yaxshi. Mana shunga qiziqqan akalar bo'ladi yo'qmasa mana navbatdagisi 2007-yildan emas. Oh, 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 mana amaki mana shu yerda mana pollarni ko'rsatdi. Amaki ochib turing-chi. Bitta ochinchi yana bitta ko'rib olaylik-chi bizam. Bo'ldi. Mana aylanib qoladi. Bo'ldi. 2007-yil Maloshni svetda. Of, tutunishdiska balon. Mana balonlarning holati. Temir metan bor. Metan 65 talim buni. Kattaga o'xshaydi. Xo'p, nechtali ekan bu? 5 talimi, 4 tali korobka bo'lsa kerak. Xo'p. Kraskasini so'ramadim, necha foizligini hali. A kraskasini qanaqadi buni? Kraskalarini 60% bor deyapti. Bir 60% atrofida kraskasi bor. 632 ming yurgan. Xo'p, ushbu damazimiz. Mana sidinalari chiqol, bar, tevada bar, pioner kolonka. Aka. Aka, necha foiz o'z kraskasi? Bir 60% mi? Pastida bor, 50%. Tomdan foizda, pastida xo'p, kraskasi bor, dokumentda xudosi joyida. Motor muz korobkasi. Muzda guluhovoy bor bunda. Aha. Ularda yo'q bunda. Korobka motor. Korobka motori zo'r. Zo'r, ha? Narxichi xo'p, mana. 4.5 dan ozgina tushamiz, ko'pdas. Yengil ayting. 4 danmi? 4.5 dan. 4. Aka, 4 dan ancha tushib. Yo'q, yo'q, unga to'g'ri kelmaydi. Unga to'g'ri kelmaydi. Dokumentdan tarzida bitta. Telefon nomeri. 91lik 538 4-5. Raqamiga aloqaga chiqsalaring, men qarayman. 2007, 2012, 2008, yana bitta 2007 bor. Ko'ringlar aka uni ham. Chetdami? Xo'p, uni ham bir yo'li ko'rib ketaveraylik. Bari o'zi xo'p, yili do'stlar. Mashinami? Buni kraskasi qanday? Ana akala. Tutunakki balon. Agar xudo xolasa yomg'ir, qor bor yog'may tursa, mana shu balonda yurtirsangiz bo'ladi. Zavodskiy balondan qo'yilgan ekan. 2007-yil. Akala. Mana stokalarni ko'ring buni. Mana stokasining holati. Avtomobil 5 tali korobkada. Stoka, tom, kujni bo'lgan. Tevada bar, kolonka, stinalarda chexol, o'ziga yarasha polilari bilan. Endi yaxshi ekan mana shu mancha, lekinchi bu narx qiziqda, lekin temir metani va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi 2007, lekin buni 5000 deyapti-da. Buni 5000 deyapti narxini. Xo'p, mana mana shu tomonda hozirroq bo'ldi aka. Chekraskasi bo'lsa kerak, lekin chok yaxshi. I mana pollarni holati. Mana. Va salonni oldidan ko'rinishi. Yo'q, yo'q, endi. Amaki Viktoriyami? Nerekan? Yo'q, to'g'ri, prosta ko'rmaysizmi demoqchiman-da. Xo'p, 2007-yil 5000 dollar menimcha kam bordi hozir. Mana. 5000 kami bor, kelishilgan holat. Yo'q, 2007 mi, 8 deb yozib qo'yibdi bunga. Xo'sh, anig'ini bilib olay. Xo'p. Aka bu 2007 mi 8 mi? 2007. 8 yozib qo'yibdi-ku. Adash, 8 adash. Ha, narxchi. Narxi buni 5000 dan ozgina tushadi. 5000 dollar ozgina ekan. Motorimiz ko'rib qolasiz. Tiniq, hamma joyi. Mosam jim. Jim. Meni ko'ra olasiz. Xo'p, motorda rasxod yo'q. Yo'q. Telefon nomeri. 91lik 538 4-5. Aka, o'z kraskasi qanaqa edi? Tomdan pastida bor, uncha-munchaligi chirgan, uncha-muncha joylari. Primera necha foiz? 30%. 30% atrofida bor. Ha, taylarini hamma gapish ko'rsatib olaveradi. Xo'p. 18 yil. 2018 66 ming yurgan kraskalari toza. Toza. Ha, aka. To'tta o'nishdiska balon. Akalar mana, orqada o'ynatadigan nay tomonda dugalari ham bo'ladi. Chunki 18 ekan, aytilgandek 66 ming yurgan. Mana do'stlar, apshkalar kojinni. Mana akalar, sidinalar, salonlarning holatlarini ko'ringlar-chi buni. Tevada bar bor ekan, seyflari bilan. Xo'p, 18 yaxshi. Amaki, mana shu yerdan bir ko'rib qo'ysam maylimi? Bo'ldi. Mana akalar. Qiziqqanlar jo'natib qo'yaverasizlar buni.
Hop 2018 yıl bo'ldi demak, Viktoriya. 90 66 ming yurgan. Buni narxi qancha o'zi? 8.5 dan tushib beramiz. 8500 dollar kam bor. Ustasiga o'rib mahallaga tekshirtirib. Tekshirib oladi. 6 to'g'ri. Keyin kelishamiz, ungacha xafagarchilik yo'q. Agar siz uzoqqa borib bo'lsa, shu borib olgan gazini quyib beradi, dog'lasa bo'ldi. Buni faqat naqd pulga berasizmi? Naqd pulga. Yo, bank imkoniyati ham bormi? Internet bor, bank bo'lsa. Barterchi. Barteram bo'laveradi. Asha o'zida bir 15, 12, 10 damasi bo'lsa, ustiga kelishib qo'ysak ham bo'laveradi. Xo'p, telefon nomerchi. 90 lik. Aha. 507. Xo'p. 1079. Akala, stoflar original holatda turibdi. Aytilgan raqamiga aloqaga chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumot o'zi bilan kelishsam, makka yozib ham qo'ygan ekansiz o'zi. 2018-66 million kraskasi toza. Xo'p, buni do'stlar narxlarini aytib o'tdimi? Mana do'stlar yana yonidan bor ekan bitta. Xo'p, Damas. Xo'p. Xo'p. 22. Bo'ldi, 2022 30 million yurgan kraskasi toza. Xo'p, tuttuna kishiroki yumshab bo'lon. Bu tomonda sotildi degan sig'am ekan. Xo'p, 30 ming. Ha, Damas endi nima bo'lmaydi, hamma joyga sig'averadi. Mana akalar. Mana mashina ancha sasti emas, yaxshi ekan. 20, 22. Bo'ldi, poli rezinkasi bor, 30 ming yurgan. Akalar, 30 minggacha yurgan, 50 minggacha yurgani ham normal edi, o'sha 70 mingga bordimi? Rulovoy degandek, yana qaytadir nimasidir kelib qolishi mumkin. O'shaning uchun imkon qadar kamroq yurgandi. Olaverasizlar. Xo'sh, temir metan. I do'stlar, bittali emas, 3 palasali tortilgan. O'nak shiroki yumshab olundi aytdim. Kraskalari toza, 30 ming yurgan. Narx qancha buni, amaki? 9.5 ming tushib beramiz. 9500 dollar kami bor. Kami bor. Amaki, 9 ham bitta tushib bermaysizmi? Shtir puli borga? Yo'q, bu toza bu. Betni ham dog' kraska yo'q bunda. Xo'p, bank imkoniyati bo'ladi. Bank imkoniyati hamma tomonga ko'ra. Nomiga o'tkazib chiqarib berasiz, xudo xolasa. Bugun sotmaganingizchi? Sotmaganingiz. 9200 qilyapti bermayapti. 92 bermayapti. Men bir 9 so'rasammikin deb aytdim. Xo'p, telefon nomeringiz. 90 lik 507 1079. Akalar, ushbu raqamga aloqaga chiqsalaring, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasiz. Mana oldidan ham yana bir bor taqdim etib qo'yay. 40 partiya. Xo'p, 2022 probeg 30 ming kraskasi toza. Amaki, bo'ldi. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqasizlar, bank barter kelishini o'rganing.